To'xtang. Bugun kechga qanaqa ovqat pishirib qo'ying? Manta. Jo'ra qanday? Zo'rsan? Qara quloqchaga orqasidan quyoshcha ko'rinibdimi, Jo'ra? Nima degani u? Endi shunaqa hazil bor-ku, quyosh quloqning orqasidan, ha? Quloq markasida quyosh bormi? Aytaman, endi Jo'ra, xafa bo'lmaymi? Ha, kuyov bola? Quloqingiz orqasida quyosh ko'rinib turibdi. Bu quloq orqasida quyosh ham ko'rinibdi-ku. Quloqchasi seyidan quyosh ko'ryapti. Amrod, qandaysan? Zo'rmi? Ha, uylanish qanday ekan? Yaxshi, o'yladi. Quloqning tagidan quyosh ko'rinyapti-ku. Qani quyosh? Qani quyosh, qani? Nima degani u? Quyosh degan nima degan? Quloq markasida quyosh nima qiladi? Uylangandan keyin shunaqa gap bor-da. Ma'nosi nima shu? Quyosh ko'rinyapti. Bo'ldi, asabiylashma, asab asra, sen uylanib neyringni bo'lib qolibsan, Jo'ra? Asab asra. To'g'ri. Murod aka, Ana xotin. qulog'ingiz tagidan quyosh ko'rinibdimi? Nima qildim men? Men xato qilibman. Quloqimni tagidan qaytib quyosh chiqmaydi. Yaxshi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bu odam ismi Ibrohim. Qishloqda uni hamma Ibrohim pishak deb chaqiradi. Sababi u qishloqdagi qizmi, xotinmi, urg'ochi, kuchukmi, eshakmi farqi yo'q. Hammasiga gapirib chiqqan. O'shaning uchun ham xotinboz deb Ibrohim pishak deb chaqiradilar. Yaxshi qiz. Bu o'lgan xotinimi? Yomon ham o'xsh ekaningizda. Men sizdan necha yosh kichkinaman? Mahalladagi hamma qizlarga gapirib chiqdingiz. Xotingiz bor-ku, o'zingizni ig'inang. La. Bu ham o'xshamas. Onasininki. Bu Pozil Amerikanskiy. Yoshi 45 da, lekin hali uylanmagan. Bo'ydoq. Uylanish esidan chiqqan deyishlaringiz mumkin, lekin bu onangga imgur luboy qizaveradi. Pozil kuchukmi? Pozil kuchuk? Qishloqda bironta qiz indira olmayapman. Qandaysan muravaga muncha qiz mindirding? Aytchi. Ibrohim pishak. Bu armada motors muraveyi 1,5 tonnacha yuk ko'taradi. Ana u aravanga muncha qiz sig'maydi ham. Muncha qizni ko'tara olmaydi ham bu aravang. Tushundingmi? Hozir men bu qizlar o'zim bilaman. Qara. Ey, qizlarga gapirma. Gapirma qizlarga. Ey qizlar. Mani xotinim bu yerda nima qilyapti? Sen nima qilyapsan bu yerda? Hamma kelganiga men ham keldim dadasi. Hozir men senga rasm tashiyman. O'sha odamni o'ldirasan, tushunding? Mana shu rasmdagi odam uyiga borib o'ldirasan. Otaxon, qalaysiz? O'g'lingiz qayerda o'g'lingiz? Bacham o'g'lim ishga ketdi. Uyda yo'q. Men o'g'lingizni o'ldirishga keldim. Men killerman. Hay. Kelancha uyga kirib o'tiring, choy boy qilaman. Yo, men o'ldiraman ketaman siraz. O'g'lingiz chaqiring siraz o'ldiraman ketaman. Bir soatlara kelar bacham, tezkor yurtma, keling uyga kiring. Qanday bo'laykan? Kiring, uyda bir piyola choy ichasiz-da, kiring qani, kiring. Yaxshi qilibsiz-da, kelib o'tiring. Bu kerak emas-da qo'yavering. Bacham o'tiring qani, mehmon, mana qarang. Mana bir piyola bu choy, bu o'zbekchilik qayerda qolar, o'tiring. Bacham siz bu yerda bemalol choy ichavering, meni bir ikkita ishlarim qilaman. Hay bacham. Choy chancha ishaga siydigini ich. Bacham lekin qoyil qolmadim. Bu dadangiz ta'lim tarbiya bermagan ekansiz. Otangiz teng odam bu yerda yer og'dar etdi. Bir yordam beray demaysiz. Bir o'g'lim kelancha sal ishlarma qarashing. Ha, keling, ha. Men yordam bersak yordam beraylik. Bacha, tezroq kelarmi? Ha, keladi. 1 soat, yarim soatda keladi. Otabegini kutib turibdi. Oyda turib qalam qosiga o'sma qo'ygan ekan quribdi.
O'g'lish Charchamadingizmi? O'g'lim bilan gaplashdim, 5 minutda keladi. Mana qarang, yangangiz mantiq qilibdi. Biroq men amaki ketaman, men soy ichga kelmadim. Hay, menga qarang, mehmonsiz yuring qani o'tiring. Güzel oqarasın yosiga dağda o'smasini yuvib Oling. Oling qamacham oling. Mana qarang qani. Yuragani ayb yo'q. Ketami? Ya, menga qarang. Men xizmatdaman amaki. Xizmat qiyin. Men o'ylayman ketaman, qo'ying. Rossiyadan o'g'lim olib kelgan. qiynadi yomon Kelgandammi? O'rmang. Bacham, yaxshi keldingmi? Mehmon. Keldi o'g'lim, keldi. O'ldirsangiz bo'yladi. Kim bu dada? Bilmayman men. Nima deydiman? Odam o'ldiraman, sen o'ldirishga kelgan killer ekan bu. Men bilmaymanmi? Ey! İltimas xotin qaytib ichmayman, kechir. Men sizga qayta ichmang dedim, ha? Bor odamlar pulsiz yursiz siz. Ha? Stoplang. Mana shu ichida 3 kun o'tirsangiz, o'zingizga kelasiz. Alkash. İltimas xotin qolib chiqmadi. Hech kim bo'lmaydi, o'tiring. Amaki. Gilam gapiryaptimi? Yo'q, jiyan, men amakimdan ma'lum qilgan jiyan. Ibi, hozir. Jiyan, rahmat senga. Ana shuni ichida 3 kundan beri yotibman. Nima bo'ldi? Jiyan, yangang ichganim uchun mana shu gilam ichiga qamab qo'ydi meni, rahmat senga. Massa yaxshi. Ana shu doim ichib kelganim uchun aytib turibdi, bilmayman. 3 kundan beri ana shu gilam ichida o'tirib sasitgansiz. Bu gilamni yuvib joyiga qo'ying. Tushundingizmi? Aha, amaki, o'rmang. Jiyan, yaxshimisan? Yordam ber, gilam yuvaylik. Aha, nimaga? Menga qara, gilam yuvmasam hozir yangang urib o'ldirarman. Mana qarang, hozir qo'lda yuvadigan zamon emas-ku. Lider gilam yuvish xizmati bor. Shunday telefon qilasiz, kelib gilam olib ketadilar, yuvib ketirib beradilar. Endi beracha kelmasa kerak. Liboy joyga boradilar. Telefon qilaymi? Telefon qilib olib ketsin. Tamam. Rahmat, Jiyan, rahmat. Menga qara, men endi ko'rpachalari yuvay. Shuni nima oldagiroq aytmaysiz? Bular ko'rpacha, parda, mebellar hammasini yuvadi. Odamgina, gilam qani? Men sizga qo'lingizda yuving dedim, ha? Berakilik siz odamgina. Amaki, men o'ya ketdim, davay. Yordam bermaysan. Men sizga gapiraman. Aytasizmi? Nima qilyapsiz amakimni? Hozir amaking bilan qo'shib olsaman sen. Boring jiyanlar, qarang undan ko'rasiz. Ha, amaking bilan boshingga. Rahmat, Jiyan. Amaki, qo'rqmadingizmi men qani? Oling. Qo'rqaram yo'q, Jiyan. Men qarang. Shu yangamdan ham bezor bo'landir. Sizni bir aylantirib kelib yuring, bir dam oling shuga maza qilib. Ha, Jiyan. Hozir olsam bo'lsa keyingi safar tiriklaying ko'madi bu yo'q. Bilmaydi uzoqda o'chirib. Hech kim bilmaydi. Bilmaymi hay? Yuring ketdik, bir aylanib kelamiz. Aha, qara. Amakim doktor olib borib kelay, davlenasi ko'taradi. Ha, qaralaringda ikkovlaring yana tiriklaring ko'magi. Ketaman o'ya. Qani, men qarang, qachongacha mollarga qarayverasiz, amaki? Hozir kiramiz, saunasi bor. Saunadan chiqish, issiqqinadan basseynga uramiz. O'tirib, massajlar bor, massaj oling, siz ham bir odamlardek maza qiling, yuring. Ovqatlari ham bormi? Hamma narsa bor, yuring ichkari. Zo'r ekanda, lekin sal oyog'im tortmoqda-da. Siz mazangiz qo'shdi-ku, Hay, meni katta xotin bu saunaga telbak bilan kiribman-da, Jiyan. Jiyan, senga rahmat, lekin o'zi ham borku bu 3-8 saunada borku, Amir Olimxondek kayf qildim. Oldik. Oling. Zokir jiyanginam, rasmchalaringiz ko'rdim, qayerda o'tirganingni ham ko'rdim. Sanlara 10 minut vaqt sen bilan amakinga. Agar 10 minutda uyda bo'lmasalaring, masalar tiriklar ko'maman. Tushunding? Amaki, tez ketmasak bo'lmaydi. Yangam bilamiz berdaligimizni. Kelgan biladi. Hozir zarb ko'p. Kimga qarang, mana. Ket, yur.